Do'stlar, bu tashqaridan ko'rinishi, remontlari tugatilgan hamma narsasi joyida, hozircha bu yerda. Mana biz pochtani oldidan o'tyapmiz. Bu yoq o'sha birinchi, ikkinchi stafor deyiladi. Mingbuloqliklar ko'p, juda yaxshi bular bu yerlarni. Aristollar bor, motor bor ayxon. Dush mana bu yerda, gazga ham, o'tinga ham ishlar ekan. Hammomimiz bor. Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashuv shaharchasida Qo'rg'ovot mahallasida joylashgan uy sotiladi. Bir oyda 5 kilodan 10 kilogacha semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun hamda soch soqol o'sishda muammo bo'layotgan insonlar uchun o'z mahsulotlarimizni taklif qilamiz. Marhamat, ushbu ekraningizdagi raqamga qo'ng'iroq qilib, buyurtma berishingiz mumkin. Hammaga salom, sizlar bilan xonlar YouTube'dagi Radio Us kanali. Do'stlar, bizda bugun video ozgina boshqacha bo'ladi, ya'ni uy tayyor hovli sotiladi. Nechta sotiq bu? 4.5 sotix. 4.5 sotix. Joy 7 xona yashash uchun, undan tashqari vanna, hammom, dush, oshxona, yana bir ikkita xonalar qo'shimchalari bor. Hozir bular haqida to'liq podrobno tushuntirib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin like tugmasini bosing. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus, printer hamda yengil mashinalar qatnamoqda do'stlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Lochinbek hamda Imonani telefon nomeri, telefon qilib, reyslar narxini, vaqtini bilib olishlaringiz mumkin. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon qilsangiz mumkin. Do'stlar, demak, tashqaridan kirganimizda bu tarafta katta yo'l bor, biz orqa tarafimizda kanal, ya'ni Oxim Boboyev kanali bor. Tashqaridan kirish qismi bu. Kirganimizdan keyin darvozaxona, bemalol yengil texnika sig'adi bu yerga. Katta texnika ham sig'adi. Xo'p, endi bu alohida aytib o'tishimiz kerak bo'lgan narsalar, gaz, svet, tok bor. Xullas, gaz bilan tok bor. Kirorishda bitta xonamiz bor. Yana bitta xona. Kimdir mehmonxona qilar balki. Yotoqxona qilar. Xullas, 2 xonali joy bor. Mana gaz pechkalari bor, tayyor. Uy remonti bitkazilgan. Xo'p. Eshiklar, derazalar, zinapoyalar. Mana bunday nimalar o'rnatilgan, nima deydi? Lestnitsa rishotkalari bilan. Xo'p, keyingisi bu yer bizni orqada chiqamiz. Podval bor. Aytib o'tishim kerak alohida. U tarafda ham podval bor, hozir uni ham ko'rsataman. Demak, meyga kirganimizda bizda so'ra deydi, o'sha ko'tarib qo'ygan. Mana shuning tagi podval. Yerdan ko'tarib qo'yilgan ozgina. Shu o'tirishga qulay bo'lish uchun. Bu yoqda yana ikkita xonamiz bor mana. Katta rom, ayvon dedi, rom dedi ko'pchilik. U bitta katta i bu yoqda ikkita yana xonasi bor. Bu yerdan chiqamiz. Hammom. Aristollar bor, motor bor ayxon. Dush mana bu yerda, gazga ham, o'tinga ham ishlar ekan. Hammomimiz bor. Rakovina bor alohida. Bu o'sha tashqi bo'yi ko'rsatgan orqa tarafdim. Ana. Endi sizlarga hojatxonasini alohida ko'rsatib o'tishim kerak. Hojatxona bor. Ishlaydi. Bu yerni oshxonaga mo'ljallashgan. Oshxona qilib, mana bu yoqdan naqa uzatishaveradi taomni. Taom choy umuman o'zbekchilikda uzat ko'p baribir. Bu yerda o'sha o'tirib ovqatlanish mumkin. Oshxona. Bunisi oshxona, bunisida ovqatlanishimiz mumkin. Bu yerda yana ikkita katta xonamiz bor. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Undan oldin podval. Podval polni betonlangan. Padushka, madushkalargacha quyib, juda mustahkam qurilgan podval. Men bo'yim 1.87-1.90 da endi. 2 metr ekan balandligi xullas. Tayyor qo'yilgan tepalar sinchlar tashlanib, to'sinlar tashlanib tayyor qo'yilgan. Bu yerga shu pol qo'yib, bitta remont qursangiz bo'ldi, eshik derazalar o'rnatilgan. Hop, chiqamiz, keyingi xonaga o'tamiz. Mana hozirgi podvalni kirish eshigi bu. Mana shunday holatda. Zinapoy orqali. Ana, bu yer podvalsiz, pol
patolog shuvog'ini qilsa tayyor. Oynaklarga, deshik derazaga oynak o'rnatsak bo'ldi. Mana bu albatta har bitta o'zbek xonadonida bor tandir va o'choq. Yozda yozgi holatga tepasi yopilgan, zontiklar qo'yilgan tutun chiqib ketish uchun dimlanib qolmaydi. Xuddi shunday ishlangan. Bu yerda ham ozgina so'ri qo'yib o'tirish uchun shapka qilib navez qilib qo'yishgan mana. Uzoqdan ham ko'rsatamiz. Xo'p, mana shunday. Bu taraf yangi qurilgan uy. Remonti bitkazilgan, mana shu ikkita xonani remontda pol patolog shuvoq qolgan xolos. Qolgan yog'i tayyor. Bu yerda agorod bor ozgina. Endi buni hovlida, jamoat uyida ko'pchilikda agorodda deyarli hech narsa, faqat manzaraviy daraxt ekish mumkin xolos. Bu yerdan foydalanib, bir pomidor, bodring ekib ani qilmaydi hech kim. Faqat shu foydalanish manzaraviy daraxtlar ekish uchun ozgina yer qolgan. Bizda ham xuddi shuncha bundan jicha kattaroq joyimiz bor xolos. Demak, patologlar bo'lgan tayyor. Sayden emas, lekin o'zini holatiga hozir bu juda chiroyli turibdi. Bo'yilgan, bu tarafi bo'yilmagan. Ozgina kraska bilan o'tib ketadigan ish. Bo'ya aytgan so'ri qo'yadigan joyimda ham patologni juda chiroyli ishlashibdi, menga yoqdi bu yerlar. Xuddi shunday. Vodoprovod bu. Vodoprovod to'g'risi nimaga kirib ketadi? Xonamga kirib ketadi, oshxonaga ob o'tishi ham mumkin. Xullas shunday hovli bor. Sotiladi. Ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa, albatta kelib ko'rib, narxini kelishib olishlaringiz mumkin. Do'stlar, ko'rib turganlaring mana shu uy. 7 ta xonasi bor, podvali bor, mana bu joyda ham podvali bor, yangi qurilgan tarafda ham o'sha 2 metr balandlikdagi juda chiroyli qilib ishlangan podvali bor. Hammomi, hojatxonasi bor, oshxona, hamma sharoitga ega, gaz, svet bor. Doimiy bo'ladi bu jamoashuvda markazda, adresi tushuntirib o'taman. Avtovokzal bor jamoashuvda, o'shani o'ng tarafida, agar daryo tarafdan kelsangiz, Andijon tarafdan kelsangiz, chap tarafida. Bizi bu yog'imiz Og'in bobo kanali, bu tarafimiz esa o'sha markazga chiqib ketish. Xullas, markazda joylashgan hovli joy bor, ko'rib turganlaring. 7 ta xona umumiy yashashga moslashib mo'ljallangan joyda 7 ta xona, mana bu yerda ayvoni bor. Ko'p kimdir rom dedi, kimdir ayvon dedi, xullas shunaqa. Ochiq ayvon dedi, rom bor, biz tilda aytganda rom bor. Xo'p. Kimda savollar bo'lsa yoki qanday bir tushunmovchiliklar bo'lsa, uning uchun uzr so'raymiz. Kerak bo'lganlarga mana shu ekrandagi nomerga qo'ng'iroq qilinglar. Narxini kelib ko'rib gaplashib olishlaring mumkin. Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashuv shaharchasida Qo'rg'ovot mahallasida joylashgan uy sotiladi. Do'stlar, hozir yo'lni ko'rsatamiz. Jamashuvliklar bo'lsa, sog'inganlar uchun ko'rsatamiz. Manzilni topish uchun ham ko'rsatamiz. Hozir biz Jamashuv avtovokzalining oldida turibmiz. O'sha tarafda o'sha taraf avtovokzal Oxin Bobayev kanali bilan. Hozir biz to'g'riga yuramiz. Jamashuvda o'zgarishlar yaxshi ketyapti hozirgi kunda. Yangi binolar qurilyapti. Birikta yaxshi o'zgarishlar bor. Mana bu yer o'sha 86 eski 86 ning oldidan o'tdik hozir. Shundoq kelganda mana shu joy bilan tushib ketasiz. Mana shu yo'l bilan tushib ketiladi. Osho 1 2 3-chi ko'chadan shapka qayrilsangiz, o'sha tarafga borasiz. Endi hozir svetofor tarafni sizlarga ko'rsatamiz. Bog'imiz bor. Bog'da ham hozir qayta ta'mirlash ishlari ketyapti.
yerga mana yangi haykal qurilgan. Juda chiroyli chiqdi. Oldin yo'q edi, naqa joy. Bor edi 3 ta haligi bor edi-ku, u ja unchalik emas edi. Bunisi chiroyli chiqyapti. Yo'lni bo'yidaligi uchun ham ancha chiroyli. Mana biz pochtadan oldin o'tyapmiz. Bu yoq o'sha birinchi, ikkinchi stafor deyiladi. Mingbuloqliklar ko'p, juda yaxshi biladi bu yerlarni. Xuddi shu joylar. O'ylaymanki, sizlarga to'liq ma'lumot bo'ldi. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Kanalimda ko'rganingizdan xursandman. Xayr, sog' va salomat bo'linglar. Do'stlar, bu tashqaridan ko'rinishi, remontlari tugatilgan hamma narsasi joyida. Hozircha bu yerda odam yashagani yo'q. Ozgina uzumlarni hamtay deymizmi, hamtay qilish kerak. So'rtaylari bo'lgan, rishotkalar o'ralgan tashqarilar, darvozalar o'rnatilgan. Uy xullas shunda ko'chib kelib yashaydigan holatdagi uy bu.